Mana Izza tabobat markazi umurtqalar pog'onasi, disk churrasini davolaydi. Bo'yin sohasi, bel sohasi, osteoxondroz, shunaqa davolaydi. Mana kirib kelyapmiz hovlisiga. Mana qarang, qanday ajoyib manzara. Kirib bahri dilingiz ochiladi. Mana bularni qarang. Mana bir chiroyli manzara. Hovlida gullar kutib oladi kelganingizda. Xohlasangiz, mana bu nimalarga chiqib o'tirishingiz mumkin, ayvonlarni tagiga. Mana bu yoqlarda ham gullar. Kirganingizda ham gullar. Podval, birinchi etaj, ikkinchi etaj, uch qavatdan iborat. Mana qarasangizlar, hamma joy gullar bilan burkangan.